Keldingmi? Ko'zingga nima qildi yana? Chori chuma bilan urishdim. A, nimani talashding? Enadan kelib jotibdi. Enadan kelsa, sen ham enasidan kel. Yaxshi bo'pti. Erkak sabizsan deydi. Keyin jonim chiqib, jalim chiqib ketdi-da, ikki putini orasiga bir tepdim aylanib. Bir minutla nafas chiqmay qoldi. Senga men jeb jutayin. Qiz bo'lmay g'ana ketgin. O'g'il bolalar bilan o'ynaysan, noqqal. Qizlar bilan o'yna. Yaxshi bo'pti, endi shunday demaydi. Ay, sen ham uyga qara, kunning ozog'i jurasan deb. Bitta molni bahona qilib. Mana yoqlarni jishtir. Kechasimi, kunduzimi hokim kirib kelib qolishi mumkin. Endi bir kam qarig'animda isqirt uy degan nom olmayman men. Bildi. Aytqancha, bugun shu mashkangizning, siyiringizning ovozi tinmadi. Kun uzoq bo'kirdi. Ha, ho'kizga ketdi-da. So'raqani kimda ho'kiz bor? Ha, panji qo'shnida, hamsiyada bor. Lekin anavi qil. So'ra, molingizga, ho'kizingizga anavi pasport oldingizmi de. Pasportning nima aloqasi bor? Shunga ham kallang ishlamadimi? A, tug'sa aliment talab qilamiz.